Hello lovely people on the internet, siz English Globus kanaldasiz. Bugun sizlar bilan yana bir yangi phrasal verb, ya'ni fe'lli birikma o'rganamiz. Bugungi fe'lli birikmamiz, ekranizda ko'rib turganingizdek, take after. Yoki take after. Take after bu o'zbek tiliga tarjima qilganda o'xshamoq yoki tortmoq ma'nosida keladi. Ya'ni biror kim boshqa bir kishiga, boshqa bir shaxsga ko'rinish jihatdan, qobiliyatlari yoki xarakteri yoki qandaydir qirlari o'xshashi, mana shunda biz o'xshaganda shuni tasvirlash uchun biz take after fe'lini ishlatishimiz mumkin. Keling, buni misollarda ko'ramiz va qanday qilib ishlatilishi kerakligini va ma'nosini yaxshilab tushunib olasiz va o'zingiz ham foydalana olishingiz mumkin. Xo'p, birinchi misolga e'tibor beramiz. I take after my mother in looks. But people say I've got my father's character. Demak aytyapti, men ko'rinishimdan onamga o'xshayman. I take after. Men o'xshayman yoki men tortaman my mother onamga in looks. Ko'rinish jihatdan, ya'ni look bu yerda tashqi ko'rinishga nisbatan ishlatiladi. In looks tashqi ko'rinishda. Demak, odam, lekin odamlar menda otamning xarakteri borligini aytadi. But people say I've got my father's character. Bu birinchi misol bo'ladi. Endi ikkinchi misolga e'tibor beramiz. Jack doesn't take after his father at all. Jack doesn't take after his father at all. Demak, aytyapti, Jack otasiga umuman o'xshamaydi yoki Jack otasiga umuman tortmagan. Endi uchinchi misolga e'tibor beramiz. He takes after his grandfather in his fishing skills. Mana qobiliyatlarga nisbatan ishlatilyapti. He takes after his grandfather in his fishing skills. U baliq ovlash qobiliyati borasida bobosiga o'xshaydi yoki bobosiga tortgan deyishingiz mumkin. Mana shu, demak, uchta misol bo'ladi, mana shu ishlatilishi va ma'nosi bo'ladi. Xo'p, endi sizga bitta challenge. Kommentariyada hozir mana shu savolga javob berishga harakat qiling ingliz tilida. Mana shu take after fe'lidan foydalangan holatda. Birinchi, xohlasangiz savolni tarjima qilib oling, inglizchaga tarjima qiling avval. Mana shuni siz kimga tortgansiz? Otangizga yoki onangizga? Avval mana shuni tarjima qiling kommentariyada. Bu birinchisi. Agar qo'lingizdan kelsa, bunga javob ham berib qo'yishingiz mumkin. Javobi men o'sha kimgadir tortganman yoki men shu jihatdan kimgadir tortganman deb xohlaganingizdek qilib ingliz tilida qanchalik uzun gap tuza olsangiz, ana o'shanchada kommentariyada javob yozib qoldirishingiz mumkin. Bu albatta siz mana shu take after fe'lini, fe'lli birikmasini qanchalik tushunganingizni ko'rsatib beradi. Men kommentariyalaringizni albatta o'qishga harakat qilaman. Mana shu bugungi qisqa darsimiz bo'ladi. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.